Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Xonanda Sardor Mamadaliyev jiddiy ekanligini yaxshi bilasiz. Ko'pchilik uni man ham deb ataydi, lekin u bunga qanday qaraydi? Bu haqda o'z fikrlarini taqdim etdi. Yaqinlarim fe'l-atvorim qandayligini yaxshi bilishadi. Ayrimlar o'ylaganidek kibrli man emasman. Hamma qatori oddiy, kimgadir farzand, kimgadir ukaman. Ijodkor qo'shiq ichida yashash kerak. Men tanlagan mavzular jiddiy va dolzarb. Ularni shunchaki tabassum bilan ijro etib bo'lmaydi. Ro'zg'orda er yigit qilish kerak bo'lgan qaysi ishlarni bajara olasiz degan savolga, oxirgi marta qachon oila davrasida kechki ovqatni yedingiz deb so'rang, kuladi. Rostini aytganda uyda juda kam bo'laman. Bozor uchar qilishga yoki kichik ta'mirlash ishlarini ham qilishga vaqtim yo'q. Ovoz chiroyli bo'lish uchun tuxum yutishlari haqida eshitgandim. Siz ham tong saharda tuxum yutib turasizmi? Shunday deyishadi-ku, ammo men buning foydasini sezmaganman. Agar shunday bo'lganida istagan kishi tuxum yutib hofiz bo'lib ketgan bo'lardi, kuladi. Hammasi faqat mehnatga bog'liq. Muxlislarga qanday tilaklaringiz bor? Salomatlik insonga berilgan eng katta ne'mat hisoblanadi. Shunday ekan, barcha hamyurtlarimizga avvalo sog'lik, tinchlik va oilaviy baxt tilayman, deydi Sardor Mamadaliyev. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.